Assalomu alaykum Muzaffar Xo'rozlar kanalining obunachilar kirgandan bitta like bosamiz. Do'stlarga, qimorbozlarga, yaxshi xo'roz izlayotgan aka-ukalarga podpisa qilib qo'yamiz kanalimiz silkasini. Bugun 3-yanvar obunachilar 2026-yil. Ekranda ko'rinayotgan xo'roz 15-16 oylik xo'roz. Hali umuman bitta ham cho'qishmagan obunachilar. Umuman ko'rmayapman. Otasi, onasi yaxshi sinovdan o'tgan zotlar. Karis. Onasi Xitoy, otasi karis obunachilar. Vesi ozg'irroq. Xo'roz boqilmagan. Jo'ja xo'roz desa ham bo'ladi obunachilar. Agar kimda kim ishqiboz bo'lsa, ekranda nomer qo'yib o'taman. O'sha ekrandagi nomerlarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. O'sha ekrandagi nomerlar musofirda yurgan aka-ukalarga aytib o'tamiz. O'sha ekrandagi nomerlar Telegram, WhatsAppga bog'langan obunachilar. Kommentariy afishanada Telegram kanalimiz qo'yib o'tamiz obunachilar. Unga ham o'tib obuna bo'lib, podpis qilib tursanglar, xudo xolasa 1000 ta bo'lsak, bitta xo'roz qo'yganman podarkasiga Telegram kanaliga. O'sha 1000-chi odamga o'zim bitta xo'roz podarik qilaman deganman. 9-odamga bitta makon deganman. O'shanga ximorbozlarga, nimalarga podpisa qilib qo'llab-quvvatlab. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling. Sizlar bilan Muzaffar Xo'rozlar kanali admini bo'ldi. Omon bo'ling, o'zingizni yaxshi bo'ling. Yana bir bor yangi yillar bilan.